Assalomu alaykum. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 km masofani bosib o'tib, kerakli manzilga ham yetib keldik. Tabiiyki, ushbu ko'hna maskanda istiqomat qiluvchi yonma-yon dastur ijodkorlarining kelishini kutgan tengdoshlarimizning mushkullarini bugun yengil qilishga urinamiz. Shunday ekan, siz ham biz bilan aynan biz Xorazm viloyatining Xiva tumani Gandimyon qishlog'idamiz. Bu yerda istiqomat qiluvchi Egamov Bayramboy yonma-yon dasturiga aynan bandlik masalasida murojaat yo'llagan. Hozir fuqaro bilan so'zlashib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, bizga Bayramboy aka kerak edilar, biz yonma-yon dastur ijodkorlari edik. Hozir Bayramboy ishda, men boman, kelinim bor, opasi bor. Bayramboy ishda, keling. Yanglishmasam, sizda farzandingiz bo'ladilar-a ular? Yonma-yon dasturiga murojaat yo'llaganlardan xabaringiz bormi? Ova, geladilarda oturmaydi o anda vaqtda, telefonda. Bayramboy aka ishdalar deyapsiz. Bir balam Maratbek bilisa Buxoroda. Bir balam ilam ish topa olmayan aka ishga ketdi. Qayerdalar? Rossiyada. Ha, Rossiyadamlar. Qancha bo'ldi ketganlariga? 2 oy bo'ldi. 2 oy bo'ldim. Siz ayollarsiz, a? Mumkinmi siz bilan ham suhbatlashsak? Bugungi kundagi bir oilaviy sharoitingiz xususida nima deya olasiz? Oilamiz og'ir. Qisqa quloq solmaydilar, yordam berib solib bering desak. Kredita ne aldik? Televizor bilan kir mashina aldik. To'lab bilimiz endi. Ahvolimizdim og'ir. O'zi uchun maqbul ish topa olmagach, noilojlikdan chet elga ketgan Bayramboy Egamovning onasi va turmush o'rtog'i bilan suhbat chog'i oilaning og'ir moliyaviy ahvolga tushib qolgani, ikki o'g'ildan biri chet elda, ikkinchisi xizmat yuzasidan boshqa viloyatda yashayotgani, xullas ro'zg'orni ikki ayol tebratayotgani ma'lum bo'ldi. Agar yana ham ilgariroqqa nazar tashlasak, taqdir taqazosi ila turmushidan ajragan ayol ruhiy xasta ekanligi bois farzandlari bolalar uyida kamol topgan. Taassufki, ular ulg'aygandan keyin ham hayot sinovlari davom etmoqda. Sayropa, hozir mana bir farzandim Rossiyada deyapsiz, ikkinchisi Buxoro viloyatida deyapsiz. Hozir xonadonda kelin bilan yolg'izsizlar, a? Uch bola bu elimizda. Aha. Mol sutini sotib kelib kun ko'ramiz. Shunga qarab o'tadi kunimiz. Balaga ya, bog'chaga bermakka pul. Keyin mollarni nesina pul topmindim qisinib o'tiribmiz hozir. Bayramboy aka bog'lanib turibdilarmi sizlar bilan? Ha. Bog'lanib turibdilarmi? Nima deyaptilar? Hozir u yerda nima ish bilan shug'ullanayotgan ekanlar? Shu oyda bir ikki marta telefon qiladilar. Aha. Ishlayapman. Nima yangilik bormi yo'qmi ko'rsatdiga murojaat qilganlik deydilar. Bu yerda bir maqbulroq ish topishning uddasidan chiqa olmadilarmi? Masalan, tuman bankdagi ko'maklashish markazi bor. Hamma joyga bor. Mahalla bor, hokimiyat bor. Hech kim bir reaksiya bildirmadimi? Men yiqilishim, joyimiz yiqiling, ichkariga kirsangiz yog'ish gidingali ko'rasiz. Yiqilmoqchi bo'lib. Hamma o'z ustidan gapirdi. So'rab murojaat qildi, o'zim quraman, tikliman, g'isht beringlar, hech bo'lmaganda deb murojaat qildi.
4 yil shuni ketidan yurt hokimini o'ziga chiqdilar. Muloqot davomida xonadon vakillari ushbu mahalladagi bo'sh hududdan dehqonchilik, bog'dorchilik maqsadida foydalanish masalasini ham o'rtaga tashladilar. O'z o'rnida biz ham tajribadan kelib chiqqan holda ularga o'zlarining hovlisidan samarali foydalanish, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yishni va bunda zarur ko'maklarni ko'rsatishni taklif qildik. Ammo suhbatdoshlarimiz yumushlardan va farzand tarbiyasidan ortib, bu ishni eplab keta olmaymiz deya ikkilanishdi. Vaziyatga oydinlik kiritmoqchi bo'lib dasturimizga murojaat yo'llagan qahramonimizning o'ziga qo'ng'iroq qilamiz. Ammo Bayramboy Egamov bilan ham, akasi bilan ham bog'lanishning imkoni bo'lmadi. Tasvirga olish ishlari davomida vazifasiga ko'ra Egamovlar xonadonidagi vaziyatdan bevosita xabardor bo'lishi taqozo etiladigan Uchqun mahalla fuqarolar yig'ini raisini ham suhbatga chorladik. Bu yerda gendim ham fuqarolik yig'ini bor. Shu har doim bulardan xabar olib turibdi. Qo'lidan kelgancha yordam qilib turibdilar. Biza bittasi bularni nimada ishlaydi, Buxoroda organda ishlaydi. Bular bo'lmagan bir gap so'zlar bilan bu tomondan sizlarga chiqqanlar. Lekin bularni qo'shimcha yerlari ham bor, ekilmay turibdi bular. Ana shunday narsa bilan muammolar bilan chiqib, birov ilishgan holda shu yerni so'rab turibdi ular. Bir mahallani bu uzoqdan qolib ketgan yeri bu. Buni bizda fuqarolar yig'ini bilan majlis qilib, mahalla guzori hisobini qoldirishni o'zlari ma'qul ko'rdilar shuni. Shu yerdan chiqqan bizga bir ozgina mahsulotni yetim yetimlarga bir nimalar tarqatibmi shuni berib. Kimga kelyapti o'sha sabzavotlarni? Shu yerda hozir bir qorovul hisobi bir nima shu yerni tozalab obodon qilib o'tirgan bitta shu yerda mahallamiz nimasi bor. Mahalladan odamlarni yig'ib shu yerga yordam beramiz unga. Shu nima deydi o'tog'ini o'tab yordamlashib ana shu hisobidan shu bir ikki odamlarga shu yerni chiqqan daromadidan nima qilib turibmiz. Tushunarli. Mana bizga murojaat yo'llaganlarida o'sha Bayrambek aka mana shu hududda bo'lganlarda biz kelgunimizga qadar Rossiyaga ishlagani ketibdilarda. Hozir bizning bir vijdonimiz shu qadar qiynalyaptiki, biz yurtimizdagi o'sha bir oila vakilini, oila boshini oilasidan yiroq bo'lishiga yo'l qo'yib beryapmiz, tushunyapsizmi? Men yetib kela olmadim, endi Xorazmga safar chog'i tayyorgarlik deyishadi, boshqa deyishadi, murojaatlar yig'ilishi kerak. Mahallachi, mahalla qayerga qaradi? Mahalla qarab turibdi qaqa. Qarab turib kuzatib qo'ydimi mahalla? Yozib qo'ygan o'zini bu chotal nima yordam bergan bo'lsa hammasini qilib turibdi. Yordam avvalo beriladi minnat uchun emas bu bir. Ikkinchidan men ayni bandlik masalasida nazarda tutyapman. Hozir yetlik payti bularni ishlaydigan, pul topadigan payti. Ish ko'p uni o'zining sohasi bo'yicha ish bermadilar uni. Endi mana fikrim birgalikda biror bir murojaat qilib ko'rdingizmi? O'qishni bitirgan. Masalan, bandlikka ko'maklashish markaziga birgalikda hech bir murojaat qilib ko'rdingizmi? O'zi fuqaro sizga oldingizga yordam so'rab kelganmi? Yo'q, hech men oldimga kelgan emas. Men yaqinda bo'ldim mana bu yerda. Yaqinda qancha bo'ldi mahalla raisi bo'lganingiz? Men fevral oyidan nima o'qildim. Ular ketganlarga 2 oy bo'libdi-da, demak. Abu bizlarga ishga ketaman, boshqa yer ataman deb bir nima qilgani yo'q. Demak, ish kerak menga degan gap-so'zlar bo'lmagan. Bu narsalar bo'lgan emas bizlarda, aytmadim. Sizni o'zingiz bir qiziqib ko'rmaganmisizlar? Masalan, ishsiz, bu xonadonning bir vakili ishsiz. Hali men o'rganib chiqguncha sizning aytganingizni, siz aytdingiz-ku, men o'rganib chiqguncha bu hali bu nimalar usbeta qila olmasdan u ketib qoldi. Buni qarangki, biror xonadon xususida so'z ketsa, ayrim mahalla fuqarolar yig'ini mutasaddilari o'sha oila uchun qilingan ishlar hisobotidan gap boshlashadi. Oilada yashovchilarga yaqin va maslakdosh bo'lish, ularning dardu tashvishi bilan yashashga kelganda esa ulgurmay qolgan bo'ladi. Holbuki, hamma ish risoladagidek bo'lganda bu muammolar yuzaga kelmagan, provardida biz ham bu yerga ayni mavzuda kelmagan bo'lar edik. Asos ijodiy ishlarimiz mo'ljalidan ko'proq davom etgani bois bizga murojaat yo'llagan yoshlardan biri bilan bo'lajak muloqotimiz keyingi dasturimizga qoldi. Buning uchun unga o'zimizning telefon raqamimizni qoldirdik. Tasvirga olish ishlarini Xorazm viloyatining Urganch tumanida davom ettiramiz.
Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisiz? Yoshlar kanali yomiyon dasturidan kelgandik. Baxtiyor aka, dasturimiz ayni uyushmagan yoshlarni bandligini ta'minlashga qaratilgan. Dastlab mahallada necha nafar fuqaro istiqomat qilishi xususida ma'lumot bersangiz. 3115 fuqaro yashaydi, 607 xonadon, 756 oila. Shundan ishga yaroqlisi bu yerda endi 837 ta erkaklar, 830 ta ayollar. 1670 tasi ishga yaroqli. Ana shu ishga yaroqli aholining bir yoshlar negizida oladigan bo'lsak, necha nafari uyushmagan yoshlar toifasiga kiradi? Endi birda 64 ta uyushmagan yoshlardan shu ishsizlar borda shuni. Tushunarli. Ularni maxsus bir ro'yxati, telefon raqamlari keltirilgan daftarcha tutilganmi? Ha, ro'yxat nimalari bor? Uyushmagan yoshlarni bandligini ta'minlash borasida qaysi bir tashkilotlar bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan, qanday ishlar qilinmoqda? Bu yerda bandlikka ko'maklash narsasi yo'q. Bu yerda ochiq ish o'rinlari ikki marta mahallamizda o'tkazildi. Keyin mana tamarkan nimasi bo'yicha uje tamarkasi borlar ham endi ishsiz hisoblanmaydi. Shunday oilalar bor. Ko'chatmaydi 40 ming 50 milliongacha daromad olyapti. Kecha u kun ham qishlog'imizni eshittirishib berildi. Shundan shu yerda televizorda ko'rsatildi hammasi. Mahallada yashovchi bugungi kundagi ta'bir bilan aytganda uyushmagan yoshlar bilan suhbatga kirishamiz. Ulardan biri Avazjon Polvonova. Qaysi kasb hunar kollejini tamomlagansiz? Urgan shahar axborot texnologiyalar kasb hunar kolleji. Aha, yo'nalishingiz? AKTI. Axborot kommunikatsion texnologiyasi asoslash. Aha, tushunarli. Bizga mahallada sizni ishsiz ekanligingizni ma'lum qilishdi. Nechanchi yilda kollejni tamomlagan edingiz? 2016 yilda. Aha, tushunarli. Shartnoma tuzilmadimi tamomlayotgan paytingiz? Shartnoma vaqtinchalik nati tuzildi, lekin fermerga nima bo'ldi, biriktirildim. Amaliyotni o'tagan bir tashkilot idorada bo'lmadimi hech bir shartnoma? Ko'p unaqa qilishmadi. Ish bilan ta'minlab bera olmaymiz. Ha, men nima bo'lmadidan vaqtinchalik berib bilamiz. Aslida orzusida tarbiyachi bo'lishni niyat qilgan qahramonimiz oilali bir nafar farzandning onasi. Turmush o'rtog'i ham hisobchilik yo'nalishida mutaxassislikka ega bo'lganu, yashash joyidan munosib ish topolmagach chet elga ketishga majbur bo'lgan. Xullas, barchamizga begona bo'lmagan og'riqli mavzu. Shu bois ham Avazjon o'ziga ish bahoyat zarurligini bot-bot takrorladi. Ha, bolalar bilan ishlashni yoqtirsangiz, unda kollejni bekor bunisini tanlagan ekansiz-da. Endi nima deydi? Uyimizga yaqin degan shunaqa nalar shu vaqt uyimizda shunday nima bo'ldi? Sharoitimiz shunga yaqinroq, shu kollejga yaqinroq nima deb uyimizda ota-onamiz shunga xohishini bildirishdi, shuni topshirganman. Ha, kasb hunar kollejini shunchaki uning masofasi yashash joyiga yaqin bo'lgani uchungina tanlash kelajakda mana shunday oqibatlarni keltirib chiqaradi. Natijada o'zi qiziqmagan kasbkorni egallagan ayrim yoshlar o'sha faoliyat turini tushunmaydi ham, ishlashni istamaydi ham. Mavjud vaziyatni anglab qahramonimizga yaqindan yordam berishga urinamiz. Unga qadar ishsiz kelinchaklardan yana biri bilan tanishamiz. Men Urinova Nargizaman, 91 yilman. Shu Urganch shahri, Urganch tumani yuqori bog' qishlog'ida yashayman. Qaysi kasb hunar kollejini? Men 2007 yilda Xanka pedagogika kasb hunar kollejini jismoniy tarbiya boshlang'ich jismoniy tarbiya mutaxassisligini bitirganman. Keyin maktabgacha ta'lim davom yozilgan diplomim boshlang'ich sinf rahbarida ham yozilgan. Endi shu turmushga chiqdim. Turmushga chiqqandan keyin ishlab netmadim. Endi qizlarim ulaydi. Ish qidirib yuribman. Juda sas. Sizning yo'nalishingizda ish topish unchalik qiyin bo'lmaydi bizga. Turmush o'rtog'ingiz ham ishlaydimi? Yo'q, ishlamaydi. Ularga-chi, ish kerakmasmi yoki mavsumiy ishlarga? Mavsumiy ishda ishlaydi u. Shunisi ma'qulmi yoki ularni ham birgalikda o'sha hokimiyatga olib boramiz? Yo'q, bunga shunisi ma'qul. Hech yerni natmagan, bitirmaganman, o'qimagan. Shu ma'sumiy ishda ishlaydi.
Demak, ushbu hududdan 2 nafar yoshlarning bandligini ta'minlash maqsadida tuman hokimligiga borishimiz lozim. Darvoqa, undan avval yana bir murojaatni joyiga chiqib o'rganishga to'g'ri keldi. Xorazmlik Iskandarov Bobomurod ham yonma-yon dasturga murojaat yo'llagan, aynan ular istiqomat qiladigan xonadon oldiga keldik. Dasturimizga murojaat yo'llagan ekansiz. Murojaatning qisqacha mazmunini teletomoshabinlarga ham bir izohlab aytib bersangiz. Bizga shu tikuvchilikni yakatdinglarmi? Hozir tashlanib ketdimmi bo'shab. Shunga yozdim, ishsizlar. Qaysi kasb hunar kollejini tamomlagansiz? Duradgar bo'yoqchi quruvchi kasb. 2002-yilda bitirganman. Kollejni? Ha. Aha, tushunarli. Kollejdagi mutaxassisligingiz boshqa ekan, lekin tikuvchilik sexida o'qiganman 3 yillik. Shoyla kursida. Aha, tushunarli. Demak, tikuvchilik bo'yicha ham sertifikat, diplomga egasiz. Ish bir tajribangiz yetarlimi? Praktikam bor. Kol mashina, tikuv mashina, men mashina tikaman, tikaman. Tikaman. O'zingiz tuman bandlikka ko'maklashish markaziga murojaat qilib ko'rmadingizmi biz kelgunga qadar? Bultir murojaat etdim, lekin bu yil uyaldim nechikdir. Ular nafaqa bilan ta'minlandi-da, ish topildi. Aha. 3 oydan 4 oy bo'ldi bultir. Bu yil murojaat etib kelmadim lekin. Oilaviy sharoitingiz xususida to'xtalsangiz endi bizga. Oilam misol shu 4 akam opam bilan akam. Uylik bo'lgandan keyin ijara tushib ketsak uy ta'minlashdi. Shu Salmon mavtuda uy ta'minlashdi. Demak, munosib ish o'rniga ega bo'lsangiz, o'sha uyingizni ham tezroq bitirasiz, ta'mirlanishini va boshqa yumushlarni ham. Bular sizni onangiz, dadangizmilar? Bitta opam, mening dadam. Opangiz va dadangiz. Dadam prostatada yaqinda 8-yil o'tdi. Oilaning yagona boquvchisiga munosib ish o'rnini topishda ko'maklashmay keta olmaymiz. Shunday ekan, navbatdagi manzil Urganch tumani. Tuman hokimi kerak edilar. Hokim hozir yo'q. Yo'qsa hokim o'rinbosarlarini chaqirtirishni imkoni bor? Nosaha bo'yicha o'rinbosar. Biz bandlik masalasida keldik. Endi birinchi o'rinbosar bo'lsalar maqsadga muvofiq bo'lardi-da. Alo, istam salom. Sanat ekan bormi? Tuman hokimi xo'jalik yumushlari bilan yurgani bois hokimlikning boshqa mas'ullariga maqsadimizni tushuntiramiz. O'zingizni tanishtirasiz. Так, Искендер. Oxirgi marta nima ishlagansiz? Oxirgi marta davr yo'lda ishladim. Davr yo'lda turib edim. 14-chi yildan beri ishlamayapsiz, ha? Adresingizni aytdim, yerdasiz? Riyoz Ahmadov. Nima? Riyoz Ahmadov Qaramon qishlog'i. Ahmadov, Qaramonmansiz. Qaramonmansiz. Qaysi mahalla? Yuqori Jirmiz mahallasi. Qaramon qishlog'i. Oilangiz bormi? Bor. Chopamingiz bor? Yo'q, balam yo'q. Qaramon akam, men akam. Hali uylanmagansiz. Endi. Qorijimiz mahallasi. Так, Bobomurod. Sizga diplomlaringiz birisi biznes shkola ekan, birisi bichishtikchi ekan. Bichishtikchida ishlaganmisiz? Hozir 2009-da nada ishlaman. Riyaz nada. Hozir bizlarningina rayondagi bor bo'sh o'rinlarimiz bir qator o'zingiz ko'rib, tanishib chiqing. Bo'lmasa bundan tashqari hozir ko'rib turibsiz obodonlashtirish ishlarini 2 ta mahallada Qumrobodda, Chalishda obod qishloq dasturiga kirgan. Shu yerda har qishloqqa 100-dan 100 obodonlashtirish ishlarini ishchi olib turibmiz. Demak, oyligi yomon emas, 4 minimalga hozir oylik berib turibmiz. 5 minimalgacha obyomiga qarab, ish hajmiga qarab oylikni ko'tarib turibmiz. 860 ming so'mgacha oylik to'lanadi.
bir ayga. Mehnat defterçe yürüdü, staj yürüdü. Hemmesi kanuni mehnat kanunçılığı asasında buladı. Az bu bilen bir tanışmışam, şu kaçı bakmalar bilen getirip tutsak bulamadım. Qahramonlarimizning ma'lumoti mutaxassisligi bo'yicha kerakli ma'lumotlarni yozib olgan mas'ullar dastlab mavjud bo'sh ish o'rinlari ro'yxati bilan tanishishni taklif qilishdi. Bobomurod Iskandarovga ham, boshqa yoshlarga ham birinchi navbatda obod qishloq dasturi doirasida jamoatchilik tartibi asosida faoliyat olib borish taklif etildi. Ammo ko'pchilik singari qahramonimiz ham mutaxassisligi bo'yicha ishlashni istaydi. 4 ta sektor hududida mingdan ortiq sizlerin işbirliği temizledik. Bunlar esasen cemaatçılık esasında. Kuşlak hocalık sahasına, sanat sahasına, hizmet görsel sahasına cevap bulduk. Bu fukaramıza, kulak olası bir gün içinde işe caylaştırışa hareketini kılamız lazım. Özü makbul görgen işge tabii ki. Mavjud bo'sh ish o'rinlari orasida qahramonimizning birinchi ixtisosligi temir yo'l yo'nalishida bo'sh ish o'rni mavjud ekan. Temir yo'l ishchisi, vagon ishchisi degan nalarimiz bor. Temir yo'l qurilish xizmati MCJ'da, Xorazm yo'l industriyada. Oyliklari yaxshi. 800 ming so'mdan 1 milliongacha oyligi. Tikuvchilikimizda ishlasangiz ham. Ammo Bobomurod nima uchundir ikkinchi yo'nalishi tekstil va tikuvchilik sohasi ko'ngliga yaqinroq ekanini ta'kidlab, ayni vaqt xonadonida tikuvchilik mashinalari ham bor ekanini ma'lum qildi. Shu zahoti mas'ul vakillardan munosib takliflar ko'paya ketdi. Ulardan biri tikuvchilik yo'nalishida tadbirkorlik faoliyatini yuritish. O'zingiz aytayapsiz, ishlab turib tadbirkorlik bilan keyin shug'ullansam menga ma'qul. Mana masalan, hozir bu yerda ishlab turavering. Oyligini oling, kafil topilar ungacha. Mana bir kafil men bo'laman deyaptilar. Ikkinchi kafilni toparsiz. Shunda ikkinchi bu yerda tikuvchilikni ham yo'lga qo'yaverasiz. Balki smenlikdir ishi. Orada tikuvchilik bilan o'sha shug'ullanib o'zingiz daromad topasiz. Vaziyatdan chiqish kerak hozir. Yana bir sizga maqbul keladigan joyi, yana bir yo'l bor. Masalan, bu odam tikuvchilikda o'qib chiqdim deb turibdi, diplomi bor. Agar bizlar bilan nima qilsak, shartnoma talabnoma bersa, o'ziga 3 ta shogird olsa, uyda o'tirib bizlar o'ziga usta haqqi, shogirdlarga stipendiya berib, yana 3 oy davomida bu odam o'zining masalan yo'lga qo'yib olishi mumkin. Tadbirkorligini yo'lga qo'yib olishi mumkin. Shogirdlari bilan birga ishlab chiqarish qilishi mumkin. Ularda stipendiyani o'ziga ustoz qilib beramiz. Qahramonimizdagi ikkilanish o'ziga bo'lgan ishonchning u qadar yuqori emasligi hamda xonadonda tadbirkorlik qilish uchun sharoit yetarli emasligi bois dastlab biror munosib ish topib, so'ng tadbirkorlikni ham yo'lga qo'yishini ma'lum qildi. Qora Iskandarov Bobomurod tumandagi temir yo'l xizmati qurilish xizmati MCJ'ga temir yo'l ishchisi qilib sizga mana yo'llanma beryatırmız. Yollanmanın demek kayıtış kısmını 5 günün içinde buyruklarınızı çıkarıp sizin işe kabul kılın geldiği doğrusunda 5 günün içinde bize merkezge kayıtış gerek. Ayni paytda ikkinchi qahramonimizning muammosi ham ijobiy tomonga hal bo'la boshladi. Nargiza Orinova pedagogika yo'nalishida mutaxassislikka ega bo'lgani uchun tumandagi mavjud maktabgacha ta'lim muassasalari haqidagi ma'lumotlar ko'zdan kechirildi. Ular orasida bo'sh ish o'rinlari bor ekanu, ammo ayni vaqt muassasada mukammal ta'mirlash jarayoni ketayotgani bois ishga qabul qilish muddati keyinroqqa surilishi ta'kidlandi. Ta'mirlanayotgan maktabgacha ta'lim muassasasining raqami necha edi? 20-chi bog'chada menda Ismoil Terbiy yo'lchisi degan turibdi. Turibdi deydi o'rdalar, bor deydi, lekin hozir sinfga tushganmi? Eski nimaga tushgan deb hozir. Obod qishloq. Mana shu obod qishloq dasturi bo'yicha ta'mirlash ketyapti. Nargizaning vaqtini mazmunli tashkil etish hamda bandligini ta'minlash maqsadida hududda yoz mavsumida faoliyat yurituvchi bolalar dam olish maskaniga yo'naltirish taklifi kiritildi va qahramonimizga bu g'oya manzur keldi. Shodlik lageri. Sizning uyingizga yaqin. Shu yerdan 20 km.
Mektep ne başlangıç sınıflarda cismani terbiye yurtçısı degen nesi var? Pioner vazati dövüp işlese bu olur Allah geldi. Ürgenç tumanındaki şadlik ballar aramgahıge özünün mütexassisliği bu içe terbiyeçi kılıp yollama verdik. 5 günün içinde yollamanın kaytarış kısmını buyruklar çıkardan kiyen işke kabul kılıç doğrusu da demek rentge kınaklaş merkezine kaytarladı. Buni qarangki, hadeganda Avazjonning muammosiga yechim topilavermadi. Avvalo uning mutaxassisligiga mos bo'sh ish o'rni topilishi qiyin bo'ldi. Topilganda esa Avazjon axborot kommunikatsiya sohasini ta'mirlash ishlarini butkul tushunmasligini aytdi. Demak, uni qayta kasbga tayyorlash eng maqbul yo'l. Ro'yxatimizda kompyuter yo'nalishi, tikuvchilik, hisobchilik va hokazo yo'nalishlar bor. Tanlash qahramonimizning o'zidan albatta. Har tomonlama fikr mulohazalar almashilgandan so'ng qahramonimiz tikuvchilik yo'nalishida o'zini sinab ko'rishga tayyor ekanini aytdi va unga yo'llanma berildi. Demak, bu qizimiz mutaxassisligi kompyuter texnikalari ustasi, bu bo'yicha bu qizimizdan bizlarda bu shuni yo'qligi, tumanda yo'qligi sababli bu qizimizning kasbini o'zgartiramiz. Boshdan qaytadan kasb o'qitib olamiz, o'zi rozi bo'ldilar. Shuning uchun bu qizimizda hozir Shahida Sevinch xususiy tikuvchilik xususiy korxonasini talabiga ko'ra o'qitib, tikuvchilik bo'yicha qaytadan kasb o'qitib, xudo xohlasa shu yerga ishga jalb qilamiz. Tabriklayman. Yo'llanma. 5 kundan keyin xudo xohlasa shu nimasi tidagi qaytarish talonini qaytaramiz. Rahmat. Muloqot davomida xonaga korxonasi direktori ham yetib keldi. Bobomurod Iskandarov bilan tanishib, mavjud sharoit va talablarni tushuntirdi. So'ngida Bobomurodni korxonaga ishga qabul qilishga tayyor ekanini ma'lum qildi. Temiryo'l qurilish MC'ga kirganing bilan tabriklaymiz. Dushanba kunidan seni ishda kutamiz. Faqat nalogdan yinonini olib, hujjatlar saqlab kelasan. Dushanba kuni kutamiz. Rahmat. Guvohi bo'lganingizdek, Xorazmda kechgan bir kunimiz davomida tasvirga olish ishlari besamar ketmadi. Bugun Xorazm viloyatidan yo'llangan 4 ta murojaat va yoshlar taqdiriga qiziqdik. Voqealar rivojini esa kelasi dasturda albatta e'tiboringizga havola qilamiz. Shuningdek, Xorazm viloyatiga uyushtirilgan ijodiy safarimizning davomi ham qiziq va o'ziga xos tarzda kechdi. Shunday ekan, biz bilan yonma-yon yoshlarni kuzatishda davom eting. Yana ko'rishamiz.